Kırkızılki Suriye'de uruş. Ama insani facia bu derecede gitmegen idi. Bir paytlar Suriye'nin bar şehirlerde uruş borayotgan diktüyler idi. Hazır hamma cengler İdlib'de. Bu yerde Prezident Assad kuşları Türkiye kollayotgan isyankarlar ve mücahitler bilen uruşmaqda. O'tgan yili bahordan beri Rossiya havo kuchlari va Eron qo'llovidagi jangarlardan yordam olayotgan Assad Idlibga kirishga intilmoqda. Ular 100 minglab tinch fuqarolarni ham surib borishmoqda. Yo'llar tiqilinch, odamlar havo hujumlari va o'qlardan qochishmoqda. Assad uchun Idlib hali tugallanmagan ish. Muammo esa mintaqa uy joydan qochib chiqqan millionlab insonlarga to'la. Urushdan oldin Idlibda 1,5 million odam yashagan. Janglar davomida aholi soni 3 millionga chiqib ketdi. Mamlakatning har yeridan, Halab, Homs, Hama, hatto poytaxt Damashqdan ham qochqinlar bu yerga keldilar. Bombalar bu insonlarni ta'qib etmoqda. Ular juda qiyin holatda. Buning ustiga havo sovuq, yomg'ir yog'adi. Ba'zilar mashinada tun o'tkazadi. Ahvol juda og'ir. 1 milliondan ko'proq inson Turkiya chegarasiga yaqin ulkan jamloqda yashaydi. Biroq boshqalar boshpanasiz, ochiq osmon ostida har tarafga sochilib ketgan. Oldin odamlar Turkiyaga qochib o'tishar edi. Hozir chegara yopiq. Turkiyada shundoq ham 3,5 milliondan ziyod qochqin bor. Turkiya boshqa istamayapti. Qarib 10 yilki dunyo Suriya nizosini hal qilolmaydi. Urush Idlibda xotima ham topishi mumkin. Lekin bu yo'l juda uzun va og'ir kechadi.